Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli Bozor TV kanali obunachilari. 70 ta mol uchun mo'ljallangan fermasi bor hovlimiz uy egalari tomonidan sotilyapti. 4 ta xona uylari bor, patologlari bo'lgan, qorasuvdan chiqarilgan hovlimiz uy egalari tomonidan reklama qilinmoqda. O'rta Chirchiq tumanida joylashgan Kimpinxua degan mahallada, bilsanglar, Rohat postdan Sergeliga yangi yo'l tushgan, o'sha yangi yo'limizdan 3 kilometrcha mana shu uyimizga chiqadi. 17 metr fasadiga ega bo'lgan hovlimiz, hozir sizlarga polni obzor qilib beramiz, fermalarini ko'rsatib beramiz. Mol boqishni mo'ljallagan akalarimiz uchun tayyor biznes hisoblanadi, barcha sharoitlari yetarli holatda. Demak, ko'cha tomondan ko'rinishi, bu yo tomonda kattagina dala bor, ya'ni paxta bug'doy ekiladigan kattagina dala, bu yoqdan zovur o'tgan, katta zovur o'tgan, suv, gaz, svet, barcha sharoitlari yetarli ekan. Ikkita liniyadan kelgan gaz ham, suv ham, hamma narsasi ikkita liniyadan kelgan, muammosi yo'q ekan hurmatli mijozlar. Yangi transformator qo'ygan svet uchun. Bu yoq tomon polni mahalla, odamlar yashaydigan mahallalar. Kelinglar aziz, sizlarga ko'p gapirmagan holatda, chiroyli holatda tushuntirib beramiz. Bu yoq tomonda mana ko'cha tomonidan, ya'ni davlat tomonidan keltirilgan suv kranini ko'rsanglar bo'ladi mana. Suv kranlari hammasi kelgan va o'zining ichida ham kattagina 13 metr ko'lamda suv chiqarilgan. Ya'ni ikki tomondan suv keladi. Demak, bu yo darvozaxonamiz, hurmatli mijozlar. Darvozaxonamizdan kirib sizlarga tushuntirib beramiz. Bu yoqda bitta xonamiz, mehmonxona sifatida ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoq tomonda mana ko'rayotganingizdek kattagina fermamiz, hozir sizlarga batafsil tushuntirib beramiz. Mana kattagina hovlimiz, kirganimizda katta hovli. Bu yoq qo'shnini uyi uje. Demak, bu yoq tomonda mana 4 ta xonamiz qora suvdan chiqarib qo'yilgan, ko'piga derazalar ham olib kelib qo'yilgan. Bu yoqda sanuzellari, yuvinish xonalari joylashgan. 10 sotuv maydonga qurilgan bu binomiz, hurmatli mijozlar. Bu yoq tomonda to'liq fermasi, kattagina ferma. Hozir sizlarga batafsil tushuntirib beramiz hammasini. Demak, bu yoqda hurmatli mijozlar, birinchi xonamiz kattagina mehmonxona, patologiya gipsokarton qilingan, bu yoqda pol qilinsa va derazalar qo'yilib, kosmetik remontlar qilinsa bo'ldi. Eshiklar qo'yilsa. Bu yoq ayvoni bor hovlilarimiz, mana bu yoqda ayvon qilingan. Bu yoq tomondagi xonalarimiz. Birinchi xonamiz. Umumiy hisobda ikkinchi xonamiz bo'libdi. Gipsokartonlar, patologlar qilingan. Bu yoqda uchinchi xonamiz. Yerdan ancha baland qilib qurilgan ekan. Bu yoqda mana 4-chi xonamiz bo'libdi. Mana 4-chi xonamiz. Va sanuzellari, dushlari bu yoqda joylashgan. Bu yoqda yuvinish xonasi bo'lsa, bu yoqda mana hojatxonasi alohida qilingan. 13 metrdan skvajina, ya'ni suv chiqarilgan ekan. Demak, azizlar, siz fermaga o'tamiz, fermasini polni tushuntirib beramiz. Bu yoq tomonda mana kattagina fermamiz. Shundan oldin bitta bu yoqdan ko'rinish beraylik mana. Hovlimizning bu yoq tomonidan ko'rinishi bitta juda chiroyli ko'rinadi hovlimiz, hurmatli mijozlar. Mana bu yoq tomon to'liq bo'ladigan qarashli. Mana kattagina navis qilinib, tagi polni fermaga mo'ljallangan 70 ta qora mol boqib biznes qilsanglar bo'ladi va ustida 6000-7000 ta pressi, ya'ni somon press bo'ladi, beda press bo'ladi, hammasini joylashtirsanglar bo'ladi ustiga. Mana chertaning tagiga joylashtirib, sklad sifatida ishlatsanglar bo'ladi. Bu yoqda ikkita katta qozoni va aravasi va bu yoqda meshalkasi bor, uni ham ko'rsataman. Reduktorli katta avtomatikski aylantirib beradigan, qorishtirib beradigan meshalkasi bor. Ular narsasi, hamma narsasi ichida sotilar ekan. Narxini kelishtirib, chiroyli narxlarda, shoshilinch narxlarda berib yuborilar ekan. Demak, hurmatli mijozlar, mana bu yoqdan polni ko'rsatib beraman. Uyimizda hurmatli mijozlar, qishin yozin suv muammo yo'q ekan, suv aylanib turar ekan. Polni suv, gaz, svetdan xudo xolasi muammo yo'q deyishyapti.
iki tomonga mollar boylanadi va o'rtadan fermer yurib, o'sha boquvchi yurib, hashaylarni sob, yemlarni sob berib turadi. Mana bu yo tomonlari ham polni bularga qarashli hurmatli imzolar. Uy egalari tomonidan reklama qilindi. Batafsil ma'lumotni uy egalariga telefon qilib, o'zlaridan olsanglar bo'ladi va narxini o'zlari bilan kelishib sotib olsanglar bo'ladi. O'rta Chirchiq tumani Kimpenhua mahallasi yangi yo'ldan, ya'ni Rohat postdan Sergeliga yangi yo'l tushgan, o'shandan 3 kilometrcha kirganda 10 sotuvli, 4 ta xonali obyektimiz, 70 ta mol uchun mo'ljallangan fermasi bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.